ساکی عصبی که فتی زیوب سیم یشیس کی راسته فایده اوه اوه ایتکن بیشتر فکتیزم شد تا باشلی لکی السلام علیکم خیرلی تانگ بو زور تی وی افیردا نخارنشت دستوره بر هفته اوتب یعنی اکران لرینگز دیکن لگمزدن خورسند مز السلام علیکم برچه برچه گه سیزلرگی مکسیمال درجه دگی کیفیتنه وعده قلگن خالده بز باشلوچ لرینگز یعنی سیزنی خزمت اینگز دمز بگن خزمت اینگز ده آزاد روشن بلند دیگه اولیارکن بول سنگز ادشی اپسز اوچین چیمز بار دایم کیچ خواب یوردلر یا هیچ هم نیمانه برین چیمت کیچ خوالشم اسلام علیکم اسلام علیکم نما بلن خیل لدیز دیسک کن محصولات مایس بلن خیل لدم خوش بگون کورسات اومز ده کن محصولات مایس و اونین فایدالی خصوصیتلر سیخولکتن ایچکی خاطر جملیک سرلر شلپن قلاق فیل کتت اکرانلرگه قیچکی خاضرلیک کرماخته Bundan tashqari Michael Jacksonning 298 000 dollarga sotilgan kostyumi. Maxsus mehmonlarimiz, yurtimiz faxri, yosh iste'dodlar bilan suhbat. Aslo o'tkazib yubormang. Katta va kichik ekranlaringizda nahori nashta hamma uchun tongi dasturi. Nodir, bilasizmi, mana shu katta va kichik ekranlaringizda degan gapingizni o'zi meni kayfiyatimni ko'taradi. Faqat menga yoqmasa ekan, buni boshqalar ham yaxshi ko'rar ekan. Yo'q, rostami? Keyin bilasizmi, agar jizzak yoki asabiy bo'lsangiz, aynan mana shu oldingizda turgan mayizdan bir siqim yesangiz, kayfiyatingiz a'lo darajada bo'lar ekan. Menimcha bu Nodirga mutlaqo kerak emas. Uncha-muncha narsaga jizzaki bo'lmayman, lekin eslatib o'tamiz, bugun bizda kun mahsuloti mayiz. U juda ham foydali. Eshitamiz. 100 gram mayizda 860 mg kaliy bor ekan. Shuningdek, organizm uchun g'oyat foydali bo'lgan fosfor, natriy, kalsiy, magniy hamda temir moddasi, B1, B2, B5 vitaminlari ham mol ko'l. Immunitetingizga yordam kerak bo'lsa, mayizdan yaxshisini topolmaysiz. Mayizdagi antioksidantlar yordamida organizmdagi hujayralar erkin radikallar ta'siridan himoyalanadi. Mayizni xususiyatlari bisyor, uni foydali jihatlari juda ham ko'p. Agarda sizni kundalik hayotingiz rejali bo'lmasa, ya'ni xohlagan paytingizda va qorningiz ochgan holatda ovqatlanib olish imkoni bo'lmasa, o'zingizni yoningizda mayiz olib yursangiz, u sizni to'q tuta oladi. Qarang, 5-6 ta tanovul qilgan mayizingiz sizda yetarlicha kuchni va quvvatni hosil qilar ekan. Mayiz yegim kelib ketdi. Non bilan mayiz yesangiz ham juda mazali. Haqiqiy mayiz xo'rlar o'tirgan ekan. Yo'q, rostdan mayizni yaxshi ko'raman. Bundan tashqari yurakka ham juda ham quvvat ekan. Yana bir narsa eshitganman, bilmadim bu qanchalik haqiqatga yaqin, balki meni aldashgandir yoki hozir kulgili tuyular. Mayiz ko'p iste'mol qilgan insonlar chiroyli bo'lar ekan. Men ko'p yeyman. Eng qimmat modellar, demak, o'z cho'ntaklarida o'zimizning milliy mayizni olib yurishadi. O'zbek qizlaridek go'zal, suluv, chiroyli qizlar baribir hech bir yurtda yo'q. Nima deysiz? Chunki ular doim og'ziga mayiz solib, shimib yurishadi. Mayiz, turchak, yong'oq va hokazo. Xullas, navbatni nonushtaga beramiz. To'ppa-to'g'ri. Marhamat. Yoqimli ishtaha. Bugun sizlarga mayizdan tayyorlangan foydali nonushtani taqdim etamiz. 300 gram tvorogni maydalab olamiz. So'ng 2 osh qoshiq smetana, 2 dona tuxum, 50 gram mayiz, 250 gram pishgan qovoqni solib, yaxshilab aralashtiramiz. Maxsus qolipga masalliqlarimizni solib, 30 daqiqa gaz pechida pishirib olamiz. Mana nonushtamiz ham tayyor. Yoqimli ishtaha. Nodir. Labi. Ishtaha bilan nima ichyapsiz? Qahva, chunki bugun to'g'risini aytaman, uyg'onishim biroz qiyin kechmoqda. Qarasam choydan naf yo'q, shuning uchun sekin-asta qahvaga o'tib ketdim. Qip-qizil kurushkalarga qahva damlab, ishtahani ochib, iloji yo'q edi. Qahva ichmasdan turib tetiklashish yo'li bor ekan. Qanday qilib? Quloqlaringizni massaj qilishingiz kerak ekan. Endi to'g'risini aytaman, mana hozir tomoshabinlarimiz oldida quloqni massaj qilishdan ko'ra menga borib issiq qahva damlab kelgan qulayroq. Borib damlab kelgandan ko'ra yoningizda turgan quloqlaringizni ohista harakatlar bilan massaj qilsangiz, effekti bormi? Uyqingiz uchadi.
Hozir uyg'onib bo'lgan ko'zot. Ertaga ertalab albatta bajarib olish kerak. Harakat qilib ko'raman, mayli. Qahva ham Hammaga salom. Sizlarga ushbu sahifamiz orqali noodatiy uy bezaklarini tayyorlash usullarini ko'rsatamiz. Uning uchun bizga sement kerak bo'ladi xolos. Keraksiz bo'lgan oyoq kiyimingizni tashlab yuborishga shoshilmang, chunki undan ajoyib guldon yasash mumkin. Guldon yasashning yana bir usuli. O'zimiz uchun atirgullar yasaymiz. Haykaltaroshlikka qiziqadiganlar bizni kuzatishda davom eting. Antiqa shamdonlarga nima deysiz? Turganingizdek oddiy sement yordamida ko'zni quvontiradigan buyumlar yasash mumkin. Xayr, salomat bo'ling. Ko'zlaringda faqat men o'zim. Oshirasan har bir tilagim. Qo'llaringni qo'limga qo'ysang, his etaman doim keragim. Men seni sevaman. Naqadar shirin bu so'zlar. Bilamiz, ko'p yillardan buyon aynan ayol qizlarimizni taqdirlovchi Zulfiya davlat mukofoti bor. To'g'rimi? To'g'ri. Yigitlarimizga bunday mukofot ta'sis etilganidan xabaringiz bormi? Xabarimiz bor. Mart o'g'lon mukofoti. Nomi juda yoqdi. Yo'q, Mart o'g'lon, ham o'g'lon, ham Mart o'g'lon.
Bu ham ikkitasi birda qaysidir ma'no. Bugungi kunda aynan mard o'g'lonlarimiz bizning yurtimizda juda ham ko'payib bormoqda. Xuddi shunday, shu bilan birgalikda dilbar, latofatli, o'sha Zulfiyaga munosib izdosh go'zal qizlarimiz ham. To'g'ri aytasiz. Agar qarshi bo'lmasangiz, ayni payt studiyamizga har ikki mukofot sovrindorlarini taklif etsak. Yaxshi. Ajoyib. Demak, azizlar, kutib olamiz bizning mehmonlarimiz Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sohibasi Dilbar Hojigitova hamda Mart o'g'lon davlat mukofoti sohibi Javlonbek Hamdamov. O, kutib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar, marhamat. Rahmat. Marhamat. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Kayfiyatlaringiz qanday? Alo darajada. Taekvondochilarning kayfiyati o'zi ertalabdan nima bilan ko'tariladi? Taekvondochilarning kayfiyati albatta ertalabki badan tarbiya bilan. Chunki har bitta inson erta tongdan turganda o'sha badan tarbiya bilan albatta shug'ullanishi lozim. Shuning uchun biz ham o'sha erta tongdan turganimizdan so'ng ertalabki badan tarbiya mashqlarini bajarganimizdan so'ng o'zimiz oldimizga kunlik ma'lum bir maqsadlarni qo'yamiz. O'sha maqsadlarning orasida sport zaliga borib shug'ullanish ham bor, to'g'rimi? Bu badan tarbiyadan tashqari holat. Mana bular hozir aytib o'tganlaridek, ertalab turib ma'lum vaqtni o'zimizga ajratib olamiz badan tarbiya mashg'ulotlari uchun. Shundan keyin yaxshi kayfiyat bilan, ko'tarinki kayfiyatda o'qishga yo'l olamiz. O'qishdan keyin alohida vaqt ajratganmiz mashg'ulotlarni olib borish uchun. Kamida 2 yoki 3 soat mashg'ulotlarni olib boramiz va ustoz va murabbiylarimizdan o'sha ko'nikmalarni o'zimizga qabul qilamiz. Va shu kabi kun davomida ko'taring kayfiyatda yuramiz. Har ikkingizni ko'ksingizdagi medal juda ham yarashib turibdi. To'g'risi Zulfiya nomidagi davlat mukofoti va Mart o'g'lon davlat mukofoti. Keling, o'sha hissiyotlar, o'sha hayajonlar bilan o'rtoqlashamiz. Haqiqatan ham bu hayajon, bu mas'uliyat hech bittamizni yodimizdan ko'tarilmaydigan kun. Sababi Zulfiya nomidagi davlat mukofoti 2014-yil madaniyat yo'nalishi bo'yicha sazovor deb topildim. Bilasizmi? Ozod aka, bu mukofot bizga nafaqat g'urur, iftixor bag'ishlaydi, shu bilan birga mas'uliyatni ham yelkamizga qadaydi-da. Chunki ko'rishimiz mumkinki, bu mukofot umuman Zulfiya nomidagi davlat mukofoti, Mart o'g'lon davlat mukofoti hali hech bitta mamlakat tajribasida kuzatilmagan. Bu aynan bizni mamlakatimizda, bizni O'zbekistonimizda iqtidorli yoshlarni qo'llab-quvvatlash, ularni yutuqlarini o'sha davlat siyosati darajasiga ko'tarish, har tomonlama ularni qo'llab-quvvatlash uchun ushbu mukofot ta'sis etilgan va bugun bizni nafaqat ko'ksimizga, balki yuragimizga qadalgan desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Zulfiya nomidagi davlat mukofotiga sazovor bo'lish yurtimizdagi har bitta o'zbek qizlarining orzusi. Va bemalol aytishim mumkinki, men ham mana shunday orzularimdan bittasiga erishganman. Zulfiya mukofoti bu ayollarimizga, qizlarimizga beriladigan davlat mukofoti, unga ancha yillar bo'ldi. Ana endi yigitlarimiz ham xursand bo'lsa bo'ladi. Ular uchun ham davlat mukofoti, ya'ni ko'ksingizga taqib yurishingiz mumkin bo'lgan medal, Mart o'g'lon mukofoti bor. Bundan qanchalik quvondingiz? To'g'risini aytsam, buni shunchaki til bilan ta'riflash juda ham qiyin, chunki o'sha vaqtdagi, o'sha jarayonlarni hozir ko'z oldimga keltirsam, juda ham sevinch bilan, quvonch bilan eslayman. Chunki bu mukofot ancha yillardan beri kutilgan. Qizlarning orasida mana Zulfiya mukofoti bor. Nega shu o'g'ilbolalarning orasida bunday mukofot yo'q degan savollar bo'lardi. Mana yurtboshimiz tomonidan bu yil ta'sis qilinib, mana shu Mart o'g'lon davlat mukofoti birinchi qaldirg'ochlardan bo'lib, mana shu mukofotga erishganimdan, sazovor bo'lganimdan juda ham xursandman. Mana shunday bizni qilgan kamtarona mehnatlarimizni, qaysidir ma'noda yutuqlarimizni mana shunday yuqori baholab, mana shunday davlat mukofotiga sazovor bo'lganimdan juda ham xursandman. Mart o'g'lon davlat mukofoti sizga nima uchun berildi deb o'ylaysiz? Bu mukofotni berilishi ham o'zi bo'lmagan, chunki bizni oddiy mana viloyatimizdan chiqib borishni o'zi ham juda ham mashaqqatli bo'lgan, chunki Sirdaryo viloyatimiz o'zida ham bunday serqirra ijodli, kuchli yoshlarimiz, sportchi, mana masalan sport yo'nalishida chiqqani uchun sportchi yoshlarimiz juda ham ko'p. Ular ham yuqori natijalarga erishgan,
qaysidir ma'noda erisha olamanmi, shu mukofotni qo'lga kirita olamanmi degan hayajonlar, qo'rquvlar ham bo'lgan. 30-iyun kuni mana yoshlar kuni, yoshlar ittifoqini tashkil topgan kuniga birinchi marta mukofot mana berildi. Bundan ham juda xursandman. Hozir Toshkent pediatriya tibbiyot institutida tahsil olaman, 3-bosqich talabasiman. Ko'pchilik ko'radi, hammani beradigan savol bir xil: siz sportchimisiz yoki shifokormisiz deydi. Bu o'zimga avvalambor yoshligidan boshlab o'zimga sportni hobbi qilib olgandim. Va ko'p yillar mana 15 yildirki mana shu sport bilan muntazam shug'ullanib kelaman. Shu yillar davomida ko'plab musobaqalarga chiqdik, ko'plab xalqaro turnirlarda, jahon chempionatlarida ishtirok etib, yuqori o'rinlarni egalladik. O'ylaymanki, mana shunday yutuqlarimiz, mana shunday tibbiyot yo'lidagi ilmiy izlanishlarimiz natijasida mana shu mukofotni berildi deb o'ylayman. Ma'lum ozgina qo'shimcha qilsam, aksariyat hollarda bilasizmi, Ozod aka, sportchilarda kamtarlik bor-da. Aynan mana shu kamtarlik Javlonbekda xos. Hozir siz nima uchun deb savol berdingiz? Javlonbek 15 karra mamlakat chempioni. Bir necha karra o'sha jahon chempioni, xalqaro musobaqalarda ishtirok etgan. Ikkinchidan qora belbog' sohibi. Buni o'zi bo'lmaydi. Boya hobbi dedi, lekin aslida har birta sportchi sport zalga qadam qo'yganida u jahon chempioni bo'laman, men albatta chempion bo'laman deb o'zining oldiga maqsad qo'yadi. Bugun mamlakatimiz ana shunday jahon chempionlaridan bittasi Javlonbek. O'zini sohasida mamlakatimizni bayrog'ini yuqorilarga ko'targani sababli ushbu davlat mukofotiga sazovor bo'ldi. Balki bu mukofotga uning kamtarligi ham sabab bo'lgandir. Boisi, qarang, bugun hozir asosiy tanlagan kasbingiz shifokorlik, to'g'rimi? Lekin biz shunday yurtda, shunday zaminda yashaymizki, u yerda qiziqishlar ham mukofotlanadi. Shunday, juda ham to'g'ri. Dilbar, o'g'il bolalarni, umuman yigitlarni taekvondo bilan shug'ullanishini tushunsa bo'ladi. Lekin sizni aynan bu sport turi bilan shug'ullanishingizga nima sababchi bo'lgan? Haqiqatan ham juda ko'pchilik savol berishadi. Umuman, nega aynan taekvondo sport turini tanlagansiz? Tashqi ko'rinishingizdan hech ham o'xshamaysiz-ku deb. Aslida bunaqa tashqi ko'rinish, shuncha yutuqlarni samarasi aynan taekvondo aytgan sport turi tufayli. Bunga qiziqishim 8 yoshimda akajonim Hasan akam aynan mana shu sportga qadam qo'yganlar. Ularni ortidan mana ham qiziqib, ular bilan birgalikda o'sha sport zalga, sport mashg'ulotlariga borishni boshlaganman. Yuqorida aytganimdek, o'sha sport zalga qadam qo'yganimdan keyin menda chempion qiz bo'lish orzusi bir tug'ildi desam ham mubolag'a bo'lmaydi. O'shandan so'ng bu sport turi bilan jiddiy shug'ullana boshladim va bitta gap bor-ku, donishmandlarimizda inson bu dunyoga baxt uchun buyuk maqsadlarni amalga oshirish uchun keladi. Bugun aynan mana shu sport turi orqali o'zimni ma'lum bir ma'noda maqsadlarimni amalga oshiryapman desam mubolag'a bo'lmaydi. Agar e'tibor qaratadigan bo'lsak, taekvondo sport turini ham o'sha koreyschadan tarjimasi tai qo'l, kvon oyoq, do oldinga degani. Ya'ni qo'l oyoq harakatlari bilan faqat oldinga. Bu sport turi bizni faqat sport zalda shug'ullanishimiz uchun emas, balki o'zining nomi bilan hayotda ham o'zimizni yo'limizni to'g'ri topa olishimizga, ma'lum bir ma'noda oldimizga aniq maqsad qo'yib, har doim intilishda, harakatda bo'lishga yordam beradi. Chunki bilamizki, o'sha sport insonni nafaqat jismonan, balki ma'nan, aqlan, o'sha xotirani mustahkamlanishiga ham yordam beradi. Dilbar, siz yuqorida bu mukofot menga sharaf bo'lish bilan birgalikda mas'uliyatni ham yukladi dedingiz. O'sha mas'uliyat mukofotdan keyin paydo bo'lgan mas'uliyat o'zini qanchalik oqlayapti? Ko'pchilik xalqimizda o'ylashadiki, Zulfiya mukofotiga sazovor bo'lgandan so'ng qizlarimiz davom ettirmaydi deb. Aksincha, men Zulfiya mukofotini olganimga qadar 7 karra O'zbekiston chempioni, 1 karra Osiyo chempioni edim. Ana endi nokamtarlik bo'lsa ham aytib o'taman. Aynan ushbu mukofotga sazovor bo'lganimdan so'ng 9 karra mamlakat chempioni bo'ldim. Jahon chempionatida 2015-yil Tailandda jahon chempionati bo'lib o'tdi, 55 kg vazn toifasida. Jahon chempionatida 2 karra jahon chempioni bo'lib, mana bu medalga sazovor bo'lib qaytdim O'zbekistonimizga. Va o'ylashadiki, sport bilan shug'ullansa bir qanaqadir xarakterda, tashqi ko'rinishda o'zgarish bo'ladi deb. Yo'q, bu narsani men isbotlashga harakat qildim, chunki bu oiladagi to'g'ri tarbiya sababli. Dadajonimlar har doim maslahat berardilar, aytardilar-da,
Sen sportga borsang ham, lekin oilada ham o'zingni vazifangni unutmagin deb. O'zbekiston Davlat jahon tillari universitetini bakalavr paytida o'qiyotganda, hozir magistrantman. 2-3 kursliklarimda ilmiy maqolalar yozib, maqollarim Germaniya, Ukraina, Moskva davlatlarida chop etildi va 2015-16 o'quv yillarida Alisher Navoiy nomli davlat stipendiyasiga sazovor bo'ldim. Olqishlagim kelyapti. Qoy. Juda ham chiroyli. O'zlari yuqorida aytdilar-ku, haqiqatan ham taekvondo sport bilan shug'ullanadigan qizni ko'z oldingizga keltirsangiz, bunaqa bir muloyim, shirin so'zni emas, balki boshqacha roq simo gavdalanadi. Va buni to'g'risi sportchi yigit bo'lishiga qaramasdan, javlonda ham ko'ryapman naqadar oliy janob ekanliklarini. Balki bu ham oiladagi tarbiyaga, muhitga bog'liq bo'lsa kerak. Mana ota-onam ham ziyoli bo'lib, o'zlari oliy o'quv yurtlarini tugatganligi va o'zlari ilm yo'lida ketayotganligi sababli ko'pincha o'ylab qolaman, chunki men onamni orqalaridan ko'proq ergashganman desam to'g'ri bo'ladi, chunki onam Guliston Davlat universitetida ilmiy rahbar, biologiya fanlar doktori. Ular sabab mana hozir onam bilan birgalikda va o'qish davomida mana ustozlarimiz bilan ustoz va shogird an'analarini davom ettirgan holda maqolalar, tezislar yozib, mana dunyoning 10 dan ortiq davlatlarida maqolalar yozib, ilmiy konferensiyalarda qatnashib kelmoqdamiz. Bunga o'ylaymanki, mana hozir aytib o'tganingizdek, muhit, oiladagi muhit juda ham katta rol o'ynaydi deb o'ylayman. Siz kabi yoshlari bor ekan, yurtimiz ertasidan xotirjam bo'lsa bo'ladi. Kelganingizdan xursandmiz. Har ikkingizga muvaffaqiyat va zafarlar tilaymiz. Javlon, sizdagi mana shu martlik va oliy janoblik yo'qolmasin. Dilbar, sizdagi iffat va andishaga ko'z tegmasin. Omad tilaymiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat, rahmat. Xo'sh, ostaka, taekvondo dedik, sport dedik. Menimcha aynan badan tarbiya bilan shug'ullanadigan payt keldi. Doimo meni fikrlarimni o'qiysiz, Nodir. Chindan ham hozir bu gaplardan keyin, bu fikrlardan so'ng badan tarbiya qilgisi kelmagan inson ham harakatlangisi kelib qoladi. Shu jumladan biz. To'g'ri aytasiz. Mana mehmonlarni kuzatdik, mana bu yerda maydon bo'sh, badan tarbiyaga navbatni beramiz va o'zimiz ham bajaramiz. Marhamat. Bilasizlarmi, hurmatli hamkasblar, mana shu egnimizda kiyib yuradigan kiyimlarimiz bundan 100 ming yil avval tikilgan ekan. Mana shumi? Aynan bumi? Lekin menikiga 100 ming yil bo'ldi. Bu darajada tushirmagan u? Yo'q. Voy, kechirasizlar. Boshqacha gapirmoqchi. Yo'q, lekin Feruza bilib qoldingizmi deb o'yladim. Yandir tav odamdek his qildim. Xuddi egnimdagi narsani mendan oldin kimdir kiygandek. Yo, men boshqa narsa demoqchi edim. Birovda boshlovchi kiygandir, deb. Balki. Qaysi boshlovchi kiygan ekan? Nima demoqchi edingiz, xo'p? Kiyimlarni tikish 100 ming yil avval boshlangan demoqchi edim. Lekin bu kiyimlar nima? Demak, 100 ming yil avval kiyimsiz yurishgan deyolmaymiz, faqat uni tikmasdan kiyishgan. Menda aynan kiyimga bog'liq bir ma'lumot bor. Barchamizga tanish bo'lgan mashhur pop yulduzi Michael Jacksonning birinchi yakkaxon konsertini bergan vaqtda kiygan qora rangli ustboshi 298 ming dollarga sotilibdi. Kim ochdi savdosida? Hazil ekan pulmi? Eng qizig'i kim sotib olgan edi? Michael Jacksonning haqiqiy muxlisi bo'lsa kerak. Uni to'g'risini aytaman. Ashaddiy muxlislari juda ham ko'p dunyo bo'ylab. Bu borada Michael Jacksonga havas qisar edi. Umuman olganda, moda qaytib keladi degan fikr menimcha bejizga aytilmagan. Mana yuqorida aytib o'tdingiz, kiyimlar o'sha antik zamonlarda paydo bo'lgan, Michael Jacksonning kurtkasi mana hozir sotildi. Moda mana shunday qaytib kelish xususiyatiga ega va navbatdagi yangiligim ham aynan mana shunday qaytib kelish, ya'ni takroran yodga olish bilan chambarchas bog'liq. Gap shundaki, 2019-yilning 28-mart sanasida Disney kompaniyasining Dumbo badiiy filmi katta ekranlarga chiqadi. Mazkur film mumtoz animatsion filmdan haqiqiy badiiy kinofilmga aylantirildi. Xuddi multfilm kabi to'liq metrajli film Shalpan quloq filchaning qiziqarli sarguzashtlariga bag'ishlanadi deb xabar bermoqda The Hollywood Reporter nashri. Rejissyor Tim Burtonning yangi filmi 1941-yildagi multfilmni umuman takrorlamasligi aniq ekan. Zo'r-ku.
Aynan 28 marta 2019 yil. Ha, bu jahon miqyosidagi premyera. Kutishga arzirli yangilik. To'g'ri aytasiz. Multfilmi ham juda ham qiziqarli bo'lgan va umid qilamizki, badiiy filmi ham muvaffaqiyat qozonadi. Agar biz hozir ekran qarshisida o'tirgan bolajonlar uchun multfilm qo'yib bersak, menimcha to'g'ri bo'ladi. Albatta, menimcha uni kutayotgan bolajonlar hozir ekran qoshida juda ham ko'p. Juda ham ko'p va shu jumladan biz ham juda ham kutyapmiz. Zo'r TV telekanali va efirda nahori nashta hamma uchun biz yaxshi kayfiyatda davom etamiz. Yaxshi kayfiyat deganingizga yodimga tushdi. Aynan yaxshi kayfiyatda kunni qarshilash, kun davomida yaxshi o'tkazish uchun psixologlarning maxsus tavsiyalari bor ekan. Agar mabodo studiyamizga hozir bir psixolog tashrif buyurganda edi, juda ham ayni muddao bo'lardi. Xuddi nimanidir sezganday gapirdingiz. Yo'q, sezganday emas, yashirganday. Buni kimdir turibdi narigi tomonda. Siz hozir boxabarsiz. Ozdaka bilan menga sekin astalik bilan mana shu ma'lumotni psixologlar kabi yetkazmoqdasiz. To'g'rimi? Qani. Bilib qoldingiz-a? Bilib qoldim. O'zi psixologga hech murojaat qilganmisiz? Murojaat qilmaganman, lekin ularning har xil mashg'ulotlari, testlari insonlarga yordam berishini juda ham yaxshi bilaman, sababi o'zimda ham sinab ko'rganman. Ajoyib. Biz hozir mamnuniyat bilan studiyamizga psixologni taklif etamiz. Siz ham boxabar ekansiz. Va ular bilan suhbatga kirishamiz. Azizlar, qarshi oling psixolog Kamola Shakarova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Qizil kursi siz uchun. Kamola opa, yana bir bor xush kelibsiz. Rahmat. O'zlaringiz yaxshimisizlar? Rahmat, yaxshi. Ko'rib turganimizdan xursandmiz va biz uchun juda ham qiziq. To'g'risi, shaxsan menga ham, Virusaga ham, Nodirga ham psixologlar tongini qanday qarshi olishadi? Psixologiya shunday fanki, inson o'zini hayotini qanday yaratsa, hayoti shunday o'zgarib boradi. Har bir inson ertalab uyg'onganida ikki xil kayfiyatda bo'ladi. Ba'zilar tushkunlik kayfiyatida, ya'ni tanqislik kayfiyati. Uxlab turdi, uyqudan turdi, lekin qandaydir charchoq bilan turishi mumkin. Uyquga to'ymagan bo'lishi mumkin. A ba'zilar 4 soatgina uxlasa ham, shunaqa uyg'onadiki, yana tetik uyg'onadi. Buni siri nimada? Aynan o'shalar o'zlarini o'zlari shu narsaga yo'naltirib, o'zidagi energiyani yangilab borganligi uchun shu jarayon davom etishi mumkin. Psixologlar ham aynan mana shu tongni o'zlarida o'zlari energiyani yangilab, o'zlariga o'zlari reja tuzib olib va bugungi kun qanday o'tishini xohlasa, xuddi shuni meditatsiya orqali. Masalan, meni o'zim aynan meditatsiya qilib, ya'ni meditatsiya bu kichkina filmcha qilib olaman va uyg'onib, mana shu mashqni bajarib, uyqumdan turaman. Kamol opa, sizga ko'proq insonlar qanday savol bilan murojaat qilishadi? Menga asosan bolalar tarbiyasi, ya'ni farzandlar tarbiyasidan ko'proq savollar berishadi va shu bilan birga er-xotin o'zaro munosabatlarda ayollarimiz qiynalishadi. Turmush o'rtoqlarini qanday ko'nglini topish, oilani qanday mustahkam qilish, qanaqa qilib haligi samimiy baxtni yaratish. Mana shu savollar qiziq. Kamola, biz hozirgina aytdingiz, meditatsiya usulida uyg'onaman deb, to'g'rimi? Bizga nimani tavsiya qilgan bo'lardingiz? Misol uchun, bizni qanday uyg'onishimiz siz uchun qiziq emasmi? Albatta qiziq. Qani aytingchi, siz qanday kutib olasiz tongni? To'g'risi, agarda bir haftada 7 kun bo'ladigan bo'lsa, uni 3 kunida har tong uyg'onish vaqti aniq. 6:00 da uyg'onaman, sababi 7:00 da to'g'ridan-to'g'ri efirda bo'lishim kerak. Qolgan kunimda u qadar erta kunni boshlashga to'g'ri kelmaganligi boisdan ham 7 gacha, 8 gacha uxlashim mumkin, lekin to'g'risi 10, 11 gacha uxla olmayman. Va turganimda kayfiyatim endi bilmadim, insonmiz har doim har xil bo'ladi, lekin harakat qilaman yaxshi qilishga. Siz qanday kutib olasiz? To'g'risini aytsam, men tongni juda ham qiyin kutib olaman. Lekin bir narsani sezganman, ertalab vaqtli turganimda, kun davomida qanaqadir energiyam ko'p, boshim og'rimasdan yaxshi yuraman-da. Uyquga to'yib tursam, qanaqadir bilmadim, o'zimni juda yomon his qilaman, boshim qattiq og'riydi. O'sha kuni kayfiyatim ham yomon bo'ladi, uyquga to'ygan bo'lsam ham. Bu nimaga?
Kamol opa, menda to'g'risini aytaman, aksincha, har kuni 7-8 lar atrofida uyg'onaman, lekin Feruza opa yuqorida aytib o'tganidek, qancha erta tursam, shuncha kun davomida energiyaga ko'proq to'lgan bo'laman va kayfiyatim ham a'lo darajada bo'ladi. Lekin kech turadigan holatlar ham bo'ladi, bu ko'pincha aynan syomkalar bilan bog'liq. Kech turgan holatlarimda mana shu bosh qismida juda ham bir qandaydir og'irlik paydo bo'ladi. Hozir biz bitta mashq qilishimiz mumkin. Aynan mana shu boshni og'irligini bo'shatadigan mashq qilishimiz mumkin. Yaxshi bo'ladi, sababi bu holat menda ham ro'y beradi. Ha, birinchidan bizni kech turishimiz yoki uxlab qolishimizga sabab kech uxlashimiz bo'ladi. To'g'ri. O'zi odatda haqiqatdan tongni vaqtli uyg'onib, bar vaqt turib kutib olganda bu kun umuman boshqacha o'tadi. To'ppa-to'g'ri. Lekin o'shani xohlaymiz, ba'zan qila olmaymiz, sababi kechqurun men sizlar hammalaringizga shuni maslahat beraman, vaqtliroq uxlaysizlar. Imkon darajasida hamma ishni tashab, zarur ish bo'lsa ham, men o'zimga har doim shunaqa aytaman, men buni ertalab qilaman. Ertalab ish juda ham unumli bo'ladi. Men bar vaqt turaman va bar vaqt uxlayman. Haligi mashqni qilamizmi? Mayli. Boshni yumshatadigan. Hozir buni muzika bilan qilsa yana ham yaxshi. O'zlaringiz mavatsiz, yaxshi. Hatto siz o'ta charchagan bo'lsangiz ham, o'ta 1 soat uxlagan bo'lsangiz ham, mana shu mashqni qilganimizda men juda ham ko'p ishlayman, ko'p yuraman, lekin hamisha o'zimda o'zim energiyani yangilab turaman. Chunki bizda asosan energiya yetishmaydi. Mana bugun ham bugungi tongda biz avvalo o'sha energiyani olishni o'rganishimiz kerak. Hozir sizni buyruqlaringizni bajarish mobaynida shuni to'g'risi sezdimki, qanaqadir o'zi ertalabdan ayni payt boshimda og'riq yo'q, lekin yana ham bir mayillikni, yumshoqlikni his qildim. Aha. Oddigina 3-4 minutning ichida, to'g'rimi? Agar siz buni har kuni shuni o'zingizga odat qilsangiz, masalan, bugun kuni bilan ishladingiz, bugun kuni bilan ishlagan energiyangiz, yo'qotgan energiyangiz mana shu ertagi 5-10 minut davomida tiklandi. Tasavvur qiling, siz har kuni buni odat qildingiz. Siz umuman charchoq nimaligini bilmaydigan darajaga ko'tarilishingiz mumkin. Yana shu kabi qanday tavsiyalarni kun avvalidan bera olasiz bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimizga? Mana ko'pchilik meni hech kim tushunmaydi. Hayot qiyin, yashash qiyin, ayniqsa tunda nimalarnidir o'ylaydi-da, ertalabga borib, o'sha o'zi rejalashtirayotganda ikkilanish bo'ladi ba'zi ishlarda, ba'zi narsalarda. Men psixolog sifatida shunaqa savol bergan bo'lardim. O'zingizni o'zingiz tushunasizmi? Sizga tavsiyam, avvalo har bir inson, umuman hamma teletomoshabinlarga, hozir bizni ko'rib turganlarga tavsiyam, birinchi navbatda o'zini o'zi tushunishni o'rganganida, ularni hamma tushuna boshlaydi. Yana bitta tavsiya, masalan, tabiatdan men juda zavqlanaman. Har tongda uyg'onganimda quyoshga qarayman, osmonga qarayman, osmonning kengligidan zavqlanaman. Umuman energiya oladigan manba juda ham ko'p. Umuman borliqni o'zini manbasi bor. Biz mana shu manbaga bog'lanishni bilishimiz kerak. Juda ham go'zal. Sizga shu o'rinda minnatdorchilik bildiramiz. Tongi xotirjamlik uchun va kerakli tavsiyalar uchun. Rahmat. Salomat bo'ling. Sizga ham rahmat. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Marhamat. Sizni kuzatib qo'yamiz. Rahmat. Kun davomida yaxshi kayfiyat sizni tark etmas. Rahmat. Rahmat. Nodir. Xo'sh. Agar hozir psixologik testlarga navbatni bersak, qanday bo'ladi? Ichki xotirjamlikka bag'ishlangan psixologik testlar. Xulab qolamiz. Bunaqasi bo'lmaydi. Boshqachasi nima? Menimcha energiya bag'ish etadigan testlar. Ichki xotirjamlik. Ko'ramiz. Erta tongdan miyani chaqlaydigan testlarni bajarib ko'rishni tavsiya qilamiz. Sizningcha kim birinchi bo'lib 7-chi qavatga chiqadi? Xo'sh. Qaysi lift birinchi bo'lib chiqqan? Vaqt ketdi. To'g'ri javob 2-chi lift, chunki uning eshigi ancha oldin yopilgan. Militsiya xodimi adashib qolgan kichkintoyini topib oldi. Endi uning ota-onasini izlash kerak. 3 nafar ayol ushbu bolani onasi ekanligiga da'vo qilishmoqda.
Birinchi ayol bolaga shirinliklar u tez tayyor bo'ladigan taomlarni taklif qildi. Ikkinchi ayol esa qayerda eding degan savol bilan unga murojaat qildi. Uchinchi ayol bolakayga o'yinchoq sovg'a qildi. Bolakayning haqiqiy onasi kim? Vaqt ketdi. To'g'ri javob ikkinchi ayol. Diqqat bilan koptok solingan idishchani kuzating. Koptok qaysi idishchada? Ikkinchi idishda. Endi yana ham murakkablashadi. Siz esa kuzatishda davom eting. Koptok qaysi idishda? Uchinchi idishda. Qani uchinchi urinishda ham topa olarmikansiz? Koptok qaysi idishda? Ikkinchi idishda. Har tongda aqlni charxlaydigan mashqlar bajarishga odatlaning. Shu bilan nahori nashta hamma uchun dasturi asta-sekinlik bilan o'z nihoyasiga yetmoqda. Albatta, to'g'ri aytasiz Nodir va shu jumladan sizlarga hafta davomida yaxshi kayfiyat hamroh bo'lishini tilaymiz va biz dasturimizga afsuski yakun yasaymiz. Xuddi shunday, demak, xayrlashamiz. Istagimiz boshlangan hafta muvaffaqiyatlarga, yutuqlarga boy bo'lsin, toki istaklaringiz, umidlaringiz, rejalaringizni barcha-barchasi bor bo'y pastilar qadr oslasin. Keyingi diydor qadar. Xayr. Ko'rishguncha. Mani, yeb qo'yish kerak edi. Xolisman. Natri, kalsiy. Kim birinchi ish? Chiroyli bo'lish uchun. Chiroyli bo'lish uchun. Cho'pi ham bor ekan, qarang. Go'zallik qurbonlik talab qiladi. O'shaning uchun chirigan mayiz ham yo'q. Cho'pi bilan yesangiz yana ham foyda ekan, bilasizmi?